Bismillah. Ushbu videoni oxirigacha ko'rgan insonlar jannatda Allohning jamolini ko'rsin. Bismillah. Ushbu videoga like bosib, do'stiga jo'natib qo'ygan insonlar ana shu barmoqlari ila Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak qo'llaridan Kavsar suvlarini ichib serob bo'lsin. Bismillah deb kommentariy yozgan insonlarni o'ng yelkasidagi farishtalari savob daftarlarini to'ldirib tashlasin. Bismillah, bismillah degan insonni zurriyotidan Baytullohni imomlari yetib chiqsin. Bismillah, do'stlar, niyati go'zalligini qarang. Ko'rib turgan Qur'oniylar 6 ta kitobda bitta kitobga jamlanmasi bo'lib, Qur'onimiz kirill alifbosida yozilgan. Harflari katta-katta xorliqqa yozilgan hisobiga ko'z nurlarini toldirmaydi. O'qiganda ham mazza qilib o'qiysiz, inshaalloh. Yoshi katta savodxonlar ham bemalol mutolaa qilsa bo'ladi kitobimizni. Kitobimizni Rossiya bo'ylab mana shu birodarimga yetkazib berish xizmatlari mutlaqo bepul bo'lib, xarid qilish uchun +7 kodi bilan 953 159 96 06 raqamlariga WhatsApp tarmoqlari orqali murojaat qilishingiz mumkin. Ushbu videoga bittadan like bosib qo'yinglar. Allohning jamolini ko'rginlar. Ahlan va sahlan.